5 yilgina oldin O'zbekistonda maktabgacha ta'lim tashkilotlari deyilganda odamlar oldida faqat 2 xil tanlov bor edi. Yoki davlat yoki xususiy maktabgacha ta'lim tashkilotlari. Farzandingizni yo unisi yo bunisiga berasiz. Yana bir variantingiz esa bolalar bog'chasiga bormay qo'ya qoladi. Lekin maktabgacha ta'lim tashkilotlari yosh bolalarda muloqotni rivojlantiradi. Ularni chiqishuvchan erkin individ sifatida tarbiyalaydi. Maktabga bog'chadan borgan bola qayerga kelganini tez anglaydi. Bu uning kelajagiga ham alohida ta'sir etadi. Xo'sh, aholisi va yoshlari ko'p mamlakatimizda qancha bolalar maktabgacha ta'lim tashkilotlari bilan qamrab olingan? Bugungi kunda respublikamiz bo'yicha 29400 dan ortiq maktabgacha ta'lim tashkilotlari faoliyat olib boradi. Bu maktabgacha ta'lim tashkilotlari turlari bilan belgilangan, ya'ni kim O'zbekiston Respublikasining maktabgacha ta'lim va tarbiya to'g'risidagi qonunning 17-moddasiga binoan davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarining tashkil etish turlari belgilangan. Bu maktabgacha ta'lim tashkilotlari turlariga davlat hamda nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari turlari hisoblanadi. Shu o'rinda yana bir ma'lumot tariqasida aytmoqchiman. Demak, bugungi kunda 6,5 mingdan ortiq davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari faoliyat olib boradigan bo'lsa, 22 mingdan ortig'i nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari hisoblanadi. Agar raqamlarga to'xtaladigan bo'lsak, respublikamiz bo'yicha bugungi kunda 3-7 yoshi bolalar soni 2.9 mingdan ortgan. Mana shu bolajonlarimizni maktabgacha ta'lim bilan qamrab olish darajasi bugungi kunda 2.100 mingdan ortig'i qamrab olingan bo'lib, bu ko'rsatkich 71.8% ni ko'rsatadi. Maktabgacha ta'lim tashkilotlarining turli xilda bo'lishi yaxshi. Odamlar oldida tanlov imkoniyati tug'iladi. Hamma o'z cho'ntagi, imkoniyati, shart-sharoitini inobatga olib bolasini o'sha bog'chaga beradi. Lekin maktabgacha ta'lim tashkilotlari o'rtasidagi katta tafovut aholi o'rtasidagi notenglikni keltirib chiqarmaydimi? Mutasaddilardan munosabat olishga harakat qildik. Ushbu shaklda biz shakllantirayotganimizda albatta aholi to'liq qobiliyati, aholi joylashgan manzili, hududi va ularda demak har oyda topa oladigan puli va to'lov qobiliyati albatta hisobga olinmaydi. Maktabgacha ta'lim tashkiloti ushbu sohani rivojlantirishda davlat sherigi sifatida chiqsa, o'zining shart va talablarini qo'ygan. Misol keltiraman. 100 o'rinlik nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotini tashkil etish uchun tadbirkorga barcha imtiyozlar qo'llanilgan holatda tadbirkor o'sha 100 o'rinlik bog'chadan 25%ini ijtimoiy himoyaga muhtoj va maxsus kontingent bo'lgan aholi qatlamini o'sha hududdagi davlat bog'chasining narxida olish shart. Bunday tashkilotlarning ko'paygani yaxshi, biroq bog'chalarga qabul masalasi ham bor. Xo'sh, bu jarayon bugun qanday davom etyapti? Ushbu yo'nalish, sohadagi yo'nalish raqamlashtirilgan. Ya'ni o'sha elektron navbat tashkil qilingan, o'sha maktabgacha ta'lim tashkilotiga kirmoqchi bo'lgan bolani elektron navbatga qo'yish orqali navbatma-navbat o'sha maktabgacha ta'lim tashkilotiga kirish va bu o'z o'rnida elektron tizimda maktabgacha ta'lim tashkilotlarini quvvati ortig'idan oshib ketadigan bo'lsa, bolani navbat kelguncha demak yoshi bog'cha yoshidan o'tib ketmasligi uchun ota-onalarga bitta paytda o'zida 2-3 ta maktabgacha ta'lim tashkilotlariga navbatga qo'yish masalasi yo'l ochib berilgan. Ya'ni qaysi biriga navbat birinchi kelsa, o'sha bo'yicha qo'yish belgilangan. Ta'limga ilg'or xorij tajribasini qo'llash juda kerakli bo'lgan jihat. Bu borada maktabgacha ta'lim tashkilotlarida nimalar qilinyapti? Intervyuda bu masalani ham ko'tardik. Biz aynan bitta davlatni ta'lim tizimiga qaratilgan yo'nalish olmaganmiz. Ya'ni ta'lim sohasida ilg'or oldingi rivojlanib ketgan davlatlarda demak yo'nalishlari, ta'lim tarbiya berish jarayonlari hammasi o'rganib chiqqan. Endi ko'proq holatlarda biz o'sha bolani shaxs sifatida rivojlanishiga qaratilgan yo'nalish o'sha ilk qadam dasturini olib borishimiz ko'proq shu bizni o'sha Janubiy Sharqiy Osiyo davlatlari, ya'ni o'sha Janubiy Koreya, Singapur, Uzoq Sharq davlatlari, Uzoq Sharq davlatlari aytaylik, Osiyo Tinch okean deymizmi? O'sha tomondagi davlatlarimizni demak tajribalari va bundan tashqari o'sha Rossiya Federatsiyasidagi Gertsen nomidagi pedagogika institutini
filiali Toshkent shahrida ochilishi va Janubiy Koreya ya'ni Puchuk universitetining filiali Toshkentda ochilishi bu o'sha olib borilgan ishlarni amaliy ifoda sifatida ko'rsatishimiz mumkin. Maktabgacha ta'lim butun jamiyat hayoti va farovonligiga daxl etuvchi tizim. Chunki bugun tug'ilib o'sayotgan yoshlar millat davomchilari bo'ladi. Biz intervyuda maktabgacha ta'lim tizimidagi vazifalar, muammolarga ham to'xtaldik. Uning to'liq variantini maxsus reportajlarimizda kuzatishingiz mumkin bo'ladi.